Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Sanamiz 1-avgust, shanba kuniga. Mana Azizbek akam joylariga keldik, har xil narsalar bor ekan. Farg'ona viloyati Kirgili bozoridamiz. Kravat deysizlarmi, stol, stul deysizlarmi, стенка larigacha, har xil narsalarigacha bor ekan. Ham sotishadi, ham olishadi. Assalomu alaykum, Azizbek aka. Yaxshimisiz, tinchmisiz? Yaxshimiz. Rahmat, Xudoga shukur. Mana Kravatlarimizni narxlari bilan bitta solishtiraylik. Kravatimiz eniga 90, bo'yiga 2 metr. Toshkentniki. Taylarni ham ko'rsatib yuborsangiz. Ортопедический taylarda 5 ta рейка si bor. HDF tayi. Matras mana chiroyli. Ортопедический пружинали matrasdan. Bu MDF bilan chinor совмест ishlangan. Chiroyli ishlagan ekan, u naqshlarga ham e'tibor berasizlar. Eniga 90, uzunligi 2 metr. Ha. Narxini nechi pul qilib Narxi beramiz? 2 200 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка miz. 2 200 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Tayini ham ko'rib olishasiz. Qani? Aha, рейка lar bor ekan taylarda. Bo'ldi, qo'yavering aka. Bu to'qonimiz o'sha 800 ming so'm. Mana. Bu ham eni bilan bo'yi bir xil, a? Bir xil, ha. Eniga 90 ga 2 bo'yiga metr. 2 metr, ha. Narxini 800 ming so'm. 800 ming so'm. Bu ham Be доставка. Buni доставка ni qilib beraveramiz, mayli. Siz obunachilaringizdan chiqsa. Farg'onaga xolos, a, доставка. Доставка miz Farg'ona Farg'ona. vodiysi bo'yicha доставка miz bepul. Bu nariginimiz vodiy bo'yicha Namangan, Ha, Andijon, Farg'ona bo'yicha доставка miz bepul. Bunimiz Vengriya davlatida ishlab chiqarilgan, oyoqlarni ko'rayotganmiz. Kuchli oyoq ekan. Figurali qilib ishlangan, eniga 80, bo'yiga 1,95. Buni 1 600 000 so'm, vodiy bo'yicha доставка. Bu Vengriyaniki, разбор bo'ladi. Разбор bo'ladi. Temir kravatlarga o'xshab, hamma yo'g'i yog'och ekan. Obunachilarimiz, mana taylari o'zida bo'lar ekan, ramkalari. U yonlarigacha, bosh oyoqlarigacha yog'och ekan, chinor ekan. Endi ko'rgan bo'lsangiz, mana ichiga gul tushirgan. Rasullar chiroyli ishlab chiqargan ekan. U oyoqlariga ham e'tibor berasizlar, kuchi oyoq ekan, chiroyli ishlab Bu chiqargan ekan. yangi tay sondiqli kravatimiz. Eniga 90, bo'yiga 210. 1,5 million so'm, vodiy bo'yicha доставка. Bu tagi sondiq bo'lib ochiladi. Ochiladi. Bitta ko'rsatib beraylik obunachilarimiz uchun. Mana taylari. Гайка болт i PVH ромка. Taylari ham ДСП, bu гайка болт larda ekan. Oltili поролон. Oltili поролон ekan. Usti materiali bilan. Bu stol ustulimiz. Bunimiz 1,5 million, a, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Mana xonamiz mana. 1,60 ga 1,62 1 metr. 1 metr. Oltitali Oltitali. stol ustulimiz 1,5 million so'm, vodiy Mana, bo'yicha доставка. E'tibor berasizlar. Chinor, hamma yo'g'i yog'och. U naqshlariga ham e'tibor berasizlar. Moshinaga yuklayotganligimiz uchun hali shilinmasligini hisobiga стрейч lab berishibdi bular. Chang bo'lmasligi. Chang bo'lmasligi uchun родной ekan чехол larigacha. Bu 10 tali stol. Buni vodiy bo'ylab доставка sini 1,5 million so'm qilib berishar ekan. Ikkinchi stol ustulimiz 10 tali ekan bunisi. Stol ustulimiz. Bu tomon uzunasiga 1,70, bag'iga 1 metr ekan. Ichida o'ttasi ochilsa, yana kengayadi. O'rtasi ham kengayadi. Kengayadi. Mana buni ham Ichida родной ekan saysali yana чехол lari. qo'shimcha nima bor. E'tibor berasizlar. Состояния lari yaxshi holatda, shilingan, uringan joylari yo'q. Narxini nechi pul qilib beramiz buni? 2 200 000 so'm, доставка miz bepul. 2 200 000 so'm, vodiy bo'ylab доставка si bepul. Ikkinchi joylarini endi обзор qilyapmiz. Bu mana Bu panellari chiqibdi, спальный garnitur ekan. Qo'ydik. Bu shkafi, mana kravati, mana trimosi bor. Bu шифоньер, Ikkita тумбочка si kupe. yo'q, ha, kupeli. Mana. Tortishib ichilarini ko'rsatib bersangiz, bitta полка si bor ekan, вешалка si bor ekan. Вешалка si bor. O'ttasi полка, полка. Bu aynaklari ham tiniq holatda ekan, hali uringan joylari yo'q. Bag'i ham bitta вешалка, bitta полка si bor ekan. O'ttasi полка. Размер i 2,10 ga mana eni. Bo'yiga 2,20. Eniga 2 yu 10. 2 yu 10 ga 220. 20. Ha. Bu спальный sini ham bir qator. Спальный imiz mana 1,70 ga 2,10. 1,70 ga eni ekan, uzunligi 2,10 ekan. Matraslari yaxshi состояние da. Ustidan shunday qoplab bergan. Ustidan qoplab berilibdi, ichida turibdi родной чехол lar. Bu bosh taraflariga ham e'tibor berasizlar, bu кожа lariga chiroyli holatda ekan. Bunisi termos ekan. 30ga 180. 130ga 180. 180. Yangi mana. Narxini nechi pul qilib beramiz? Narxini 3 million so'm, vodiy bo'yicha доставка. 3 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si bepul. Bunimiz bor, перехожка miz. Перехожка miz. 500 ming so'm narxi beryapmiz. Eniga 70, bo'yi 2 metr. 500 ming so'm, a? 500 ming so'm. Eniga 70, uzunligi Uzunligi nima? 2 metr. 2 metr ekan. 500 ming so'm ekan Uch buni qator narxi. Oyoq kiyim sig'adi bemalol. 3 qator oyoq kiyim kiradi. Osha-moshiqlari ham vakuumli. Ha, tortmaslari ham bor ekan. Bitta aynagi bor. Bitta вешалка chalari ham bor. Kironkada. Ha, kironkada ekan. Bu shkafimiz bor. Eniga 220, bo'yiga 270. Antresol ham Отдельный bo'lib pastga ham olinadi. Mana Tomon полка. Obunachilarimiz Полка. Полка полка ekan hamma yo'lari. O'rtasi uzun вешалка. O'rtasi bitta полка si ham bor, bitta Ahamiyat вешалка si ham bersangiz, bor bu ham ekan. ikkiga bo'linadi mana. Demak, tagida ham bitta полка si ham bor ekan, ikkiga ham bo'linar ekan, ichlari ham keng holatda ishlab chiqargan ekan, uchga bo'linar ekan. Мужской. Мужской tarafi ekan, bitta полка si bor, вешалка si bor. Pastda Yana ham. Pastda ham ikkita полка lari ham bor. Buni narxini nechi pul qilib beramiz? Narxini 1 million 800 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. 1 million 800 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida. Ichida. Endi haligi joyingizni ham bir qator ko'rsatsangiz. Donamiz 200 ming so'm sotilishi. Bu bir dona toqa kravatlari bor ekan, 200 ming so'm qilib berar ekanlar. Eniga nechi? Eniga 87 ga. Eniga 87 ekan, uzunligi 180. 180 ekan. 200 ming so'm. Bu ahamiyat bersangiz, mana shkafimiz 140 ga, bo'yi 215. Eniga 140 ekan, uzunligi 215. Bu akril ekan. Mana ichini qarang, ichini kengligini. Ichi ham 72. 72 ekan. Rosa chuqur. Ancha muncha oyoq kiyimlari, Mana. nimalari. Bu yerda ikkita полка si bor ekan, uylarda qolib ketibdi. Buni olib chiqib berishar ekan. Ikkita tortmasi ham bor. Tortmalar. Chuqur holati mana. Chiroyli ishlab chiqaribdi buni ham. Ana bir qatorida ochib obunachilarimizga ko'rsatsangiz. Ha, bitta полка si ham bor ekan, bitta вешалка. Bu ichlariga ham ahamiyat berasizlar. 72 ekan, keng holat ekan mana. Chuqurligini ham ko'ringlar, bitta полка si ham bor ekan. Bayatini mana shu tomon nima bo'lib, fasonli qilib ishlangan. Fasonli qilib, mana yuzlari ham akril. Narxini nechi pul qilib beramiz? Narxini 1 million 200 ming so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bor. Narxini 1 million 200 ming so'm, vodiy bo'ylab доставка sini ichida qilib berishar ekan biz obunachilarimizga. Bu eniga 140, bo'yiga 210. Bitta tomon. Ikkiga ajraladi bu ham, a? Ikkiga ajraladi. Ikkiga ajralar ekan. Mana bir tarafi bitta вешалка si, bitta полка si ham bor ekan. Mana bu tomon полка. Bu Полка. taraflari полка полка ekan. Pastlar tortma. Tortmalari ham ikkitadan ekan. Bittadan ekan. Bitta bag'da, bitta bag'da ekan. Ajraladi ham. Ikkiga ajralar ekan ham, olib kirib olib chiqqani ham qulay ekan. Hali etajga olib kirib olib chiqqani ham qulay ekan. Qiynalmaysizlar. Bu yangi. Bunimiz Bir yangi yarim ekan. million so'm qilib beramiz. Bunimiz yangi, narxini 1,5 million so'm qilib beriladi. Bu без доставка, Без доставка. Без доставка ekan. Bu. Buncha qo'yilmaydi shaxsan. Bunimiz Перехожка miz bor. Перехожка miz bor ekan. 140ga. Eni 140 ekan. Hozir uzunligini aytib beradilar. Ko'p obunachilarimiz hali enini ham, bo'yini ham o'lchab bering deyishyapti. Ana shuni hisobiga o'lchab beryapmiz. 2 metr hisobda. Eniga necha dedingiz hozir? Eniga 140. Eniga bo'yiga 140. 2. Uzunligi 202 ekan. Mana Mana kupelimiz. Kupe varianti ekan. Buni 1 million so'm, vodiy bo'yicha доставка miz bepul. 1 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si ichida qilib berishar ekan. Keyin bu tomonga o'taverasiz aka. Xo'p. Bu shkafimiz bilan kravatimiz, ikkita tumbuchkamiz bor. Bu 140ga, bo'yi 220. Eniga 140 ekan, bo'yi 220. 220. Bu tomon вешалка. Bitta полка si bor, bitta вешалка si bor ekan. Tagida ham bitta mana полка si bor. Qovoq kironkada. Qovoq ko'ronkada ekan. Bu laminat, a? Ha, bu ham Laminat ekan hozirgilardan. Ha, bag'lari полка полка. Keyin bu спальный san mana unisi. 180ga 2 metr bo'ladi. Ikkita Eniga tumbuchkasi. 180, uzunligi 2 metr, ikkita tumbuchkasi ham bor ekan mana obunachilarimiz uchun. Mana chiroyli ishlayapti. Pix kronkali ekan, matraslari ortoped yaxshisidan. Narxini nechi pul qilib beramiz? Buni 2,5 million so'm. 2,5 million so'm shifoneri, ikkita tumbuchkasi, bitta спальный si. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Bu shifoneri, Matraslari ham yaxshisidan. Bu спальный si. Endi shkafimiz bor. Bu shifonerimiz bor ekan. 60, bo'yiga 245. Eniga 260, uzunligi 245 ekan. Ha, bitta вешалка si bor ekan, bitta полка si bor. Bu ichlariga ham ahamiyat berasizlar. Keng holatda ekan. Ha, pasti ham вешалка si ham bor ekan mana. Мужской taraf ekan bu. Bu женский tomon. Bu женский taraf ekan. Mana bitta полка si ham bor, вешалка si ham bor. Bitta полка si ham bor ekan tagida ham. O'rtasi полка. Mana Chekkasi. Chekkasi полка ekan. Buni 1 million 800 ming so'm. Vodiy bo'yicha доставка si bepul. 1 million Установка si ham bepul. Ha, 1 million 800 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida, установка si ham ichida. Biz obunachilarimizga 1 million 800 ming so'm. Mana shu yerda jichchagina aybi bor ekan. Egalari aytib o'tishyapti. Boshqa joyida aybi yo'q ekan. Keyin mana kravatimiz Bu bor. MDF bo'ladi. MDF bo'ladi. 100% MDF ekan. Bunimiz bor mana. Bu mexanizmli. Bunisi mexanizmli ekan. 3-4 tasida bellamchilari bor ekan. Гайка boltlarga ham mana ahamiyat berasizlar. Hamma yo'q гайка bolt ekan. Bu qirg'oqlari ham станок da ПВХ kronka. Nechilik мочалка bu? 7 ustidagi bilan 8 bo'ladi. Ha, bu ichi мочалка si poroloni 7 li ekan, bu ustida materiali bilan 8 li ekan. Buni narxini nechi pul qilib beramiz? Narxini 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm. Доставка Доставка bepul. Bepul. Bosh tarafi komodchasi ham ochiladi. Mana bosh tarafi ham ochilar ekan. Eniga 90, uzunligi 210. 1 million 600 ming so'm vodiy bo'ylab доставка si ichida ekan. Bularni ham Bular qanaqa variant? O'shalik ko'rganingizdan eniga 90, bo'yiga 210, 1 million 500 ming so'm. Ha, eniga 90, uzunligi 210 ekan. Vodiy bo'ylab доставка si ichida 1,5 million so'm qilib berishar ekan. Har xil цвет larida bor ekan. Mana teddi materialdan ham qilib qo'yishdi, yangilik qilib. Mo'shi materialda ham bor ekan. Oddiygina mana porolonli materialimizda ham bor ekan. Qani. Har xil цвет laringda buyurtma qilsalaring, qilib berilaveradi, yasab berilaveradi. Keyin mana uchinchi joylariga ham o'tyapmiz. Mana уголок imiz yangi. Ha, bu уголок larimiz bor ekan. Bu tomondan bu burchakka 1,5. Bu burchakdan bu burchakgacha 210. 210. Oldin Bag'i 210 ekan, bag'iga 1,5 ekan mana. Sondoq Taylari bo'ladi. sondoq Keyin ekan. qarasangiz, mana Taylari ham laminat DSP ekan. Ha, shunisiga ham ahamiyat berasizlar mana. 85 kiloli insondan bemalol ko'taryapti. Mo'shiyli material ekan. Bu xona. Пуфик i ham bor, a? Ha, ikkita пуфик. Ikkita bor. пуфик chasi ham bor ekan. Mana ahamiyat berasizlar. Buni aka 1 million 700 ming so'm qilib beramiz. Buni narxini 1 million 700 ming so'm obunachilarimiz uchun qilib berishar ekan. Har xil цвет larini buyurtma qilsalaring qilib berilaveradi. Mana bu Доставка si kelishilgan holatda. Доставка si kelishilgan holatda ekan bularimiz. Mana bunisi ko'k rangida ekan, bunisi kulrang rangida. Mana shkafimiz bor. Endi bu joyimiz jicha torroq ekan, shuni hisobga jicha hali yaqinroqdan bo'lib qolyapti obunachilarimiz. Olti eshik uchga bo'linadi. Bu tomon eshikka. 6 eshik ekan, 3 ga bo'linar ekan. Hozir ahamiyat berasizlar. O'rtalari Ahamiyat полка berganimiz ekan. mana гайка bo'libdi. Гайка boltlari ekan. Teva qoshini отдельный yechsa bo'lar ekan, bu 3 ga отдельный bo'lib yechilar ekan. Ha, bitta полка si ham bor ekan, bitta вешалка si ham bor ekan. Bunimiz yangi aka. Ha. Narxini necha pul qilib beramiz 2 buni? million 600 ming so'm, shahar ichi доставка miz bepul. Ha, 2 million 600 ming so'm shahar ichi Farg'ona xolos. A? Farg'ona, Marg'ilon. Farg'ona, Marg'ilon ichi доставка si bepul ekan. 230 ga 230 размер. Andijon, Namanganga kelishilgan holatda ekan. 2 million 600 ming bor so'm. 120 ga 190. Eniga 120, uzunligi. 190. Ichi keng omma, 50 Bu santimetr. uch eshik ekan, ichi ham keng ekan, Omma, 50 santimetr ekan. Past oyog'i простой dan omma, tevapasi. Ha, tevasi потолок, ya? Ha. ДП ekan. DP DP. Nimasi, atrofida nimasi bor. Oq dispidan qatirilgan. Buni oxiri 850 ming so'm qilib Uni beramiz. Oxirgi narxini 850 ming so'm qilib berishar ekan. Mana ikkita полка si ham bor. Доставка si kelishilgan holat. Доставка si kelishilgan holatda, mana tagida ham bitta eshikchasi ham bor 900 ekan. Ga mayli, shahar ichi доставка si bepul qilib 900 ming beramiz. So'mga mana shahar ichi доставка sini bepul qilib berishar ekan. Buni narxini olma bilmayman. Ha, bularni egalari Egasi. Egalari endi chiqishar ekan buni. Mana o'sha shkafimizda mana oqidan ham bor ekan. Ha. Mana hali 2 million 600 ming so'm Farg'ona, Marg'ilon ichi доставка si ichida deganimizni oq цвет i ham bor ekan. Mana bitta полка si, bitta вешалка si bor ekan. Mana o'rtasida полка li ekan. Bitta полка si bor, bitta вешалка si bor. Ikkita tortmasi ham. Ikkita tortmasi ham bor ekan. Buni Nariga 2 endi million- jigarrangimiz haligi joyimiz torroqligini hisobiga uncha ololmadik. Mana bunisida обзор qilib beramiz. Joyimiz kengroq 2 ekan. million 600 ming so'm o'sha. 2 million 600 ming so'm ekan, rangini qizig'i yo'q ekan. Farg'ona, Marg'ilon ichi доставка si ichida ekan 2 million 600 ming so'mga. Bu цвет imiz ham. Bunimiz mana hali uch eshigimizni aytganimiz 850 ming so'mga O'zlari olib без доставка ketasiz. O'zlaring olib ketar ekansizlar. 900 ming so'mga доставка si ichida, shahar ichi ekan. Assalomu alaykum. O'sha цвет lari bor mana. Har xil цвет lari ham bor ekan. Bunimiz Bu цвет i ham bor ekan. Sal ochiqroq. Narxi bir xil ekan, 2 million 600 ming so'm. Har xil цвет buyurtma bersalaring, farqi yo'q ekan. Bu To'rt eshigimiz. Ko'rganimiz. 1 million nechi pul dedingiz to'rt eshikni? 40ga. 1 40ga 2 15, 2 10, a? 210. 2 10. Narxini nechi pul dedingiz buni? Buni 1 million 600 ming. 1 million 600 ming so'm ekan. Telefonlarni pastda qoldiramiz, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 530 63 88 telefon qilishaveradi. Telefonlari 90 90lik 530 63 88 telefon qilib. 7 ishlaydi. 24 soat 7. Har xil Har turdagi xil turdagi. mebellar olamiz, sotamiz. Har xil turdagi mebellarni olib sotishar ekan. Mana переходка miz ham bor. Buni 500 ming so'm qilib beramiz, do'stlar. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati, Kirgili bozori. Российский yangi deysizlarmi, eski deysizlarmi, sotadigan bo'lsalaring, aloqaga chiqib, telefonlashib, baholashib, anaqa qilaverasizlar.